Assalomu alaykum, efirda axborot 24 dasturi. Xabar qilganimizdek, kun kecha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida joriy yilda amalga oshiriladigan ishlar muhokamasi yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Unda alohida e'tibor qaratilganidek, bugungi kunda yurtimizdagi 796 qishloq va shaharlarda sharoiti og'ir bo'lgan 188 ta mahalla mavjud. 4000 dan ziyod mahallaning elektr ta'minoti qoniqarsiz ahvolda. Qishloqlarda eng avvalo infratuzilma yuksak salsagina hayot sifati o'zgaradi. Tadbirkorlik rivojlanadi. Shu sababli bu yil obod qishloq va obod mahalla dasturlari yangi yondashuvlar asosida shakllantirildi. Davlatimiz rahbari tomonidan 10 kun muddatda dasturga kiritilgan barcha qishloq va mahallalarda qurilish ishlarini boshlash vazifasi qo'yildi. Yakunlash muddati ham aniq 1 noyabrgacha. Shuningdek 500 ming nafar yoshlar va 200 ming ayollarni ish bilan ta'minlash, temir daftarga kiritilgan 300 ming nafar aholini kambag'allikdan chiqarish maqsad qilib qo'yildi. Ijtimoiy sohani rivojlantirish masalalari ham diqqat markazida bo'ldi. Obod qishloq, obod mahalla davlat dasturi doirasida respublika bo'yicha 21 trilliondan ortiq mablag'ini sarflanishi bu hech qachon tarixda O'zbekiston tarixida bo'lmagan. Mana viloyatimiz bo'yicha ham qariyb 2 trilliondan ortiq mablag'ni mana shu hozir obod qishloq, obod mahalla va mahallalarni, qishloqlarni infratuzilmasini yaxshilashga yo'naltirilyapti. Pop tumanida 77 ta mahalla fuqarolar yig'ini bor. Mana shu Pop tumaniga ham 206 milliard so'm mablag' mana shu obod qishloq, obod mahalla yo'nalishida ajratilyapti. Endi bu yerda eng asosiysi bugun xalqimizni qiynab kelayotgan, rahbarlarni ham qiynab kelayotgan muammo bu yo'l muammosi, toza ichimlik suv muammosi, gaz muammosi, elektr muammosi va boshqa muammolar mavjud. Mana shu yerda Pop tumani misolida aytadigan bo'lsak, 12 milliarddan ziyodroq mablag'ini yo'l infratuzilmasiga, ya'ni ichki yo'llarimizga berilyapti. Qariyb 36 ta mahallalarimizni qamrab olayapmiz 77 tadan. Xuddi shuningdek, qariyb 111 kilometr toza ichimlik suv tarmoqlarini tortish, ichki tarmoqlarni tortish to'g'risi gap ketyapti. Bu yerda ham mana shu hozir qariyb Pop tumani aholisining 48 mingdan ortig'i mana shu toza ichimlik suv bilan qo'shimcha ta'minlanyapti. Ya'ni biz mana shu yilning yakuniga ko'ra 72% Pop tumani aholisi toza ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Xalq bilan ham bu ishlab chiqdik, oqsoqollar bilan ko'rishdik. Biz tuman sektorlari, tuman deputatlari bilan kelishib olganmiz. Albatta xalqimizni rozi qilish uchun bu ishlarni biz amalga oshiramiz. Mana shu o'tkazilgan yig'ilish birdaniga bo'lgan yo'q. Bu uzoq, mana bizga ham muddat berdi, tuman hokimlariga, sektor rahbarlariga borib, ana shu deputatlar bilan, ana shu o'zini hududidagi faollar bilan bu ajratilgan mablag' qayerga sarflanadi, nima qilamiz, uni qanday hisob-kitob qilinadi, qaytarib bo'ladi. Muhokama qilib turib tayyorgarlik ko'rildi. Men rahbarlik qilayotgan Bo'ston tumaniga 72.2 milliard mablag' ajratilganligi bu tarixda bo'lmagan narsa deb ochiq mubolag'asi aytsam bo'laradi. Mana o'tgan yili hisob-kitob qilib ko'rsak, inqirozga qarshi kurash dasturi asosida, boshqa mablag' dasturi asosida hisob-kitob qilganda zo'rg'a 19-20 milliardga bo'lgan xarajatni qilgan ekanmiz. Mana shu infratuzilma bo'yicha, boshqa masalalar bo'yicha, kreditlar bo'yicha hammasini hisob-kitob qilganda shu bo'lgan ekan. Mana bu yilda o'zida hozir bizga qo'yilayotgan mablag' 8.3 milliard ichki yo'llarga, hech qachon ichki yo'llarga bu darajada mablag' ajratilmagan. Yoki bo'lmasa 4 milliard 300 million so'm ichimlik suviga, har bir soha yo'nalish bo'yicha pul mablag'lar qo'yilganki, agarda mana shu mablag'da tejamkorlik bilan, faollar bilan birgalikda, halol poklik bilan, hech kimga tishlatmasdan, hech kimga bir bema'ni sarflatmasdan hisob-kitob bilan ishlatadigan bo'lsak, albatta buni natijasida xalqni kayfiyati ko'tariladi, xalqni hayotdan mamnunligi oshadi, eng asosisi turmush tarzi yaxshilanadi. Toshkent viloyati o'zida 1 trillion 328 milliard so'm ajratib berildi. 654 ta mahallaga va shu jumladan 44 ta mahallada va obod mahalla, obod qishloq dasturi ishlab chiqish bo'yicha. Yo'l masalasi 2020 yilda 130 km yo'l qilgan bo'lsak, bu yil 951 km ichki yo'llarda yangi va joriy ta'mirlash ishlarini amalga oshiriladi. O'zlari 18-19 mart kuni Chirchiq shahariga borganlarda shahardagi masalalarni yechimini topib berdi. Issiqlik ta'minoti Chirchiq shahrida ishlamayotgan.
Hozirda Jahon bank kredit asosida qozonxonani remont qilyapti va yopiq tizim joriy etiryapti. Mahallalarga 30 milliard kredit Chirchiq shahriga yo'naltirilib berildi. Zamonaviy shahar bo'ladi. 162 ming aholi yashayotgan bo'lsa, Chirchiq shahrini 500 ming aholigacha yetkazib, qo'shimcha yana 2 ming kvartira qurish bo'yicha topshiriq oldik. Toshkent viloyatida 148 mingta ishsizlik. Mana hammasini yechimini ham ko'rsatib berdilar shu kuni. Selektorda barcha yo'nalish bo'yicha vazifalar qo'yildi. Avvalambor bu temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftaridan to'liq shu sentyabr yakunigacha to'liq chiqazib olishdi odamlar. Va u bo'yicha ishni boshladik. Tuman shahar hokimlari bilan birgalikda buni halollikni, to'g'ri shu bergan pullarni birini kamida 3 qilib o'zimizga bo'ynimizga oldik. Bittada hammasini yechib chiqishimiz kerak degan topshiriqni oldik. Mahalliy byudjetdan beradigan pulimiz ham suvda qilib hozirdan berilyapti. Apreldan boshlab tez tenderlar o'tkazamiz. Hamma yo'nalishlar bo'yicha ish tashkil qilamiz. Obod qishloq, obod mahalla dasturi bu hududda arxitektura qiyofasini yaxshilash yoki hududda obodonlashtirish, balkim shu hududda istiqomat qiluvchi aholi daromadini oshirish, ishsizlarni ish bilan ta'minlash, shu bilan birgalikda yoshlar, xotin-qizlar hamda temir daftardagi mavjud ehtiyojmand oilalarda ahvolini yaxshilash bo'yicha ham aniq ko'rsatmalar berildi. Aynan Jizzax shahrida mazkur davlat dasturi doirasida jami 225 milliard mablag'lar yo'naltirilgan bo'lib, obod hamda bunyodkor mahallalarini obod mahalla davlat dasturi doirasiga tushirib, ushbu hududning infratuzilmasini yaxshilash, ijtimoiy soha obyektlarini ta'mirlash, umuman doimiy ishlashini ta'minlash, ularda yangi ish o'rinlarini tashkil etish bo'yicha ham xalq deputatlari, shahar kengashi deputatlari hamda mahalliy aholi bilan kelishib oldik. Bundan tashqari, muhtaram yurtboshimiz tomonidan hisobdorlik masalasini, ya'ni o'sha xalq bilan kelishilgan holatda amalga oshirish ishlarida shu bilan birgalikda kengash oldida hisobdorlik, eng asosiysi ana shu ajratiladigan mablag'larni samarali foydalanish mexanizmini yaratib berdilar. Ya'niki, ana shu mablag'lardan tegishli va maqsadli foydalanish bo'yicha prokuratura organlari va boshqa nazorat organlariga tegishli topshiriqlar berdilar. O'ylaymanki, joriy yilning 1-oktyabrgacha bo'lgan muddatda mazkur davlat dasturini to'liq bajarilishini ta'minlaymiz. Mahallalarga ko'rsatilayotgan keyingi 4 yildagi e'tibor hech kimni befarq qoldirmaydi. Bundan tashqari, temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarning bandligini ta'minlash, o'tkazilgan video selektorni ko'rgan har bir inson jo'shqinlanib ketdi. Har bir inson borki mahallada yashaydi. Mahallalar oilalardan tashkil topgan. Oilalar farovon bo'lsa, tinch totuv bo'lsa, mahalla ko'rkam va obod bo'ladi. Tarixda misli ko'rilmagan mablag'lar ajratilayotgan ekan, biz mahalla fuqarolar yig'inlari xodimlari ham bu borada o'zimizning jonbozligimiz bilan, o'zimizning sa'y-harakatlarimiz va tashabbuslarimiz bilan mana shu berilayotgan mablag'larni o'z joyiga ishlatishni nazorat qilishimiz kerak. Vatan ostonadan ham mahalladan boshlanadi, qishloqdan boshlanadi. Chunki shu qishlog'imiz obod bo'lsa, mahallamiz obod bo'lsa, unda demak yurtimiz ham obod bo'ladi. Hamma sohani tilga oldilar. Bu yo'llarni tuzatish masalasi, odamlarga ichimlik suvi, toza ichimlik suvini olib kelish masalasi. Bu demak ichimlik suv toza bo'ladigan bo'lsa, odamlarimizni sog'lik salomatligi ham yaxshi bo'ladi. Ularning umri uzun bo'ladi. Bundan tashqari elektr bilan ta'minlash masalalarini juda qattiq nazoratga olishni topshirdilar. Mana 10 kun muddat berdilar hokimlarga. Shu 10 kun ichida prezident aytdi, qayerda zarur qilinadigan ish bo'ladigan bo'lsa, hammasini shu dasturga kirgizinglar dedi. O'rganib kirgizinglar dedi, chunki dedi biz birorta mahalla bo'lami yo qishloq bo'lami uni chetda qoldirishga haqimiz yo'q dedi. Mana bugun mahallamizni faollari bilan uchrashgan paytimizda biz kelishib oldik. Kelinglar, mana shu yurtboshi shunchalik mablag'ni mana mahalla bilan qishloqlarga yo'naltiryapmi? Demak, biz ham shunga yarasha o'zimizni javobimizni qilishimiz kerak degan fikrni aytib, odamlar bilan kelishdikki, tez orada faol bo'lib odamlar mana shu o'zini o'zligini anglab turib, mana shu yurtni obodonchiligi uchun uni
ertaga yaxshi bo'lishi uchun, odamlarning hayotini chiroyli bo'lishi uchun, ya'ni o'sib kelayotgan farzandlarimizga sharoit qilish bo'yicha men o'ylayman juda katta ishlar amalga oshiriladi. Yig'ilishda ayniqsa mahalliy kengash deputatlariga, mahalliy kengashlarga juda ham katta mas'uliyatlar yuklatildi, vazifalar qo'yildi. Bundan keyin dedilar, obod qishloq va obod mahalla dasturiga tushadigan obyektlarni kengashlarning tasdig'idan o'tkazilsin degan masala ko'tarildi. Bundan tashqari har oy obod mahalla, obod qishloq dasturining ijrosini mahalliy kengashlarda muhokama qilib borish masalasi qo'yildi. Bundan tashqari video selektorda shunday vazifa qo'yildiki, har bir yo'naltirilgan mablag' joyini topish kerak. Bir sumiga ham xiyonat qilishga yo'l qo'ymaslik kerak. Va viloyat, tuman, shahar hokimlariga ham aytildiki, kengashlarga hisobot berishni o'rganinglar. Shunda korrupsiyani oldini olasizlar, shunda qonunbuzarlik, huquqbuzarliklarni oldini olasizlar va har bir mablag'ning joyini topishiga bu kengashlardagi muhokamalar yordam beradi deyishdi. Buning uchun o'ylaymanki, har bir mahalliy kengash deputati atlari bunga jiddiy qarab, o'zlarining oldiga qo'yilgan vazifalarini sidqidildan bajarish kerak. Yana bir muhim jihatiga e'tiborni qaratmoqchi edim. Davlatimiz rahbari aytdilarki, obod mahalla, obod qishloq degan joyda nafaqatgina tashqi ko'rinish, balki u yerda xalq ham farovon yashash kerak dedi. Bironta ham temir daftarda, ayollar daftarida, yoshlar daftari ro'yxatida hech kim turmasligi kerak. Ana shunda bu mahalla obod va ko'rkam bo'ladi deb aytdilar. Har bir mahalla, har bir qishloq mana shunaqa aholisining ham farovonligi uchun kurashish kerak. Bironta ham temir daftarda, ayollar daftarida yoki yoshlar daftarida hech kimni qoldirmasakgina biz ushbu marraga erishgan bo'lamiz deb o'ylayman. Bugun Bog'dod tumanidagi Muruvvat mahalla fuqarolar yig'ini ham obod qishloq davlat dasturiga kiritilgan. 3812 nafar aholi, 958 ta oila, 654 ta xonadonga ega bu aholi o'ramida endi jadal sur'atlarda qurilish va obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Bundan atigi 1 yil avval ham Yaydoq dasht hududi suv yetib kelmasligi sababli tikondan boshqa o'simlik qat ko'tarmagan maydonlarda endi vaziyat tubdan o'zgaradi. Davlatimiz rahbari tashabbus qilgan obod qishloq Obod markaz davlat dasturi asosida mahallaning Guliston qishlog'i bo'yidagi salkam 8 gektar yer maydoni ajratilib, 50 ta ko'p qavatli uy qurilishi boshlanmoqda. Hozirda esa 13 ta ko'p qavatli turar joyning qurilish ishlari shiddat bilan olib borilmoqda. Yer tuproq ishlari bajarilib, poydevor ko'tarish, ba'zilarida 1 va 2 qavatlarni bunyod qilish ishlari boshlangan. Bu joyda 1 yil oldin kelinganda adirlik, toshlik joy edi. Muhtaram prezidentimizning Farg'ona viloyat tashrifi davomida berilgan topshiriqiga asosan bu hududda 50 ta 1 podestli, 5 qavatli, 1000 xonadonli turar joy binolari qurilishi belgilandi. Bugungi kunda 37 ta tadbirkorlarimiz o'z mablag'lari hisobidan qurilishlari jadallik bilan amalga oshirilmoqda. Xususan 28 ta ko'p qavatli turar joy binolarimizda beton ishlari amalga oshirilyapti. Ikkitasida g'isht terishlar amalga oshirilyapti. Qolganlarida beton qo'yishga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Qolgan 13 ta ko'p qavatli turar joylarimiz Qishloq qurilish invest kompaniyasi tomonidan loyihalash ishlari amalga oshirilmoqda. Bu joyda 50 ta ko'p qavatli turar joy qurilishi bilan bir vaqtda o'zida ijtimoiy soha obyektlari, Obod qishloq dasturiga kiritilgan 420 o'rinli maktab, 150 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasi, davlat sherikchiligi asosida poliklinika, sport va sog'lomlashtirish maskani, madaniyat va istirohat bog'i, qolaversa tadbirkorlar o'z mablag'lari hisobidan coworking markazi, 10 ortiq savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari va yangi mahalla guzarlari qurilishi boshlab yuborilgan. 50 ta ko'p qavatli uyning qurib bitkazilishi bilan 1000 ta oila yoki 4000 dan ziyod aholi vakili bu uylarga kelib istiqomat qila boshlaydi. Ularning bandligi masalalari ham obod qishloq dasturi doirasida o'z yechimini albatta topadi. Aytaylik, 14 gektar yer maydonida yoshlar kichik sanoat zonasi tashkil etilmoqda. Bu yerda bir-biridan qolishmaydigan import o'rnini bosuvchi va eksportga yo'naltirilgan mahsulot ishlab chiqarishga kirishilmoqda. Bugungi kunda bizning korxonamiz ikkita yirik loyiha ustida ish olib boryapti. Biri yumshoq va yog'ochdan bo'lgan mebel jihozlari ishlab chiqarish, ikkinchisi MDF eshiklar hamda marmarlarni qayta ishlash korxonasini tashkil etish bo'yicha ishlarda boryapmiz. Hozir ikkala loyiha bo'yicha ham qurilish ishlari boshlangan.
mebel sohamiz bo'yicha yaqin 10,5 milliard atrofidagi mablag' jalb etiladi. Shundan 50% o'zimizniki, 50% bank krediti asosida ishlar olib borilyapti. MDF eshik va marmar ishlab chiqarish bo'yicha umumiy summasi 6,5 milliard so'mdan iborat. Shundan 30% o'zimiz mablag'imiz va 70% bank krediti bilan bo'ladi. Mashrabjon ikkinchi guruh nogironi. Avtoavariyadan so'ng bir qo'li ishlamaydi. U ijtimoiy reabilitatsiyaga olinib, elektrik mutaxassisligiga qayta o'qigan. Qo'shnisi Ma'murxonning rozetkalarini ta'mirlab, televizorga antenna qo'yib berishga chiqibdi. Ikki qo'shni ham ayni choqda ishsiz. Aytishlaricha, yangi qurib bitkazilayotgan uylar yonida barpo etilayotgan issiqxonalar majmuasiga ishga taklif etishayotgan ekan. O'sha yerga borib ish topishmoqchi. Hozir hokimiyat tomonidan yordam qilib, teplitsa bor ekan. Hoz keladi, borib ko'ramiz, ishlaymiz. Ishlash maqsadimiz. Muruvvat mahallasidagi aholi vakillarining barchalari uchun ham yoshlar kichik sanoat zonasi yoki issiqxonalar kompleksidan ish topiladi. Aytaylik, ayni kunlarda 100 gektar yer maydonida har biri 10 sotixdan bo'lgan 1000 ta issiqxona qurib bitkazilmoqda. Mashrabjon yoki Ma'murxon ularda nafaqat ishlashlari, balki 5 yil muddatga imtiyozli kreditlar asosida shu issiqxonani xarid qilishlari va mulk egalariga aylanishlari mumkin. Bugungi kunda 84 ta 10 sotixlik issiqxonalarimiz kurish ishlarini 10 dan ortiq brigada tomonidan amalga oshirilmoqda. Shundan hozir 5 tasi ekishga tayyor, 21 tasida karkaz ishlari amalga oshirilyapti, qolganlarida beton quyish ishlari amalga oshirilyapti. Va so'zsiz yil yakunigacha bu joyga ko'chib keladigan fuqarolarimizni o'sha joyda 1000 ta quriladigan issiqxonalarga doimiy ish bilan va doimiy daromad manbaiga ega qilamiz. Muruvvat mahalla fuqarolari yig'ini o'ramida 5 ta qishloq bor. Ularni toza ichimlik suvi bilan ta'minlash uchun 300 kubometr sig'imga ega suv saqlash stansiyasi qurildi. Qishloqlarga toza ichimlik suvi keldi. Ko'p qavatli uylar atrofiga transformator punkti o'rnatish, suv oqava tarmoqlari qurish, tozalash inshootlari barpo etish masalalari ham yechim topmoqda. Aytaylik, birgina suv rezervuarlari qurish va tik quduqlar kovlash uchun byudjetdan bugungacha 3 milliard so'm ajratildi. Shunday qilib, yaqin o'tmishda bundan 4-5 hattoki 1 yil avval ham qaysi tomondan najot kelishini bilmay qiynalgan mahalliy aholi vakillari uchun yangi zamon nafasi ufura boshladi. Yangilanayotgan O'zbekistonda obod hudud, obod markaz, obod qishloqlar va shaharlar barpo etilishi ortga qaytmas jarayonlar kasb etgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, saxovat va muruvvat internet uylari tizimini yanada rivojlantirish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Maqsad keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni yanada qo'llab-quvvatlash hamda tibbiy ijtimoiy xizmat ko'rsatish tizimini takomillashtirish. Davlatimiz rahbarining urush va mehnat faxriylari respublika pensionatiga tashrifi davomida berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash hamda sohadagi mavjud muammolarni bartaraf etishga qaratilgan. Garchi bugun dunyoda ro'y berayotgan fikriy qarama-qarshiliklar, globallashuv jarayonining salbiy oqibatlari ayrim hollarda sezilsa-da, biroq yordamga muhtoj insonlarga ko'maklashish, yosh ulug'larni qadrlash, ularga e'tibor ko'rsatish singari qon-qonimizga singib ketgan qadriyatlarni hech bir kuch yenga olmaydi. Bu jihatlar mamlakatimiz siyosatida ham o'z aksini topmoqda. Xabaringiz bor, joriy yilning 6-mart kuni davlatimiz rahbari urush va mehnat faxriylari respublika pensionatiga tashrif buyurib, nuroniylar bilan qilgan uchrashuvda, video konferensiya tarzida o'tgan yig'ilishda saxovat va muruvvat uylaridagi sharoitlarni, tibbiy ijtimoiy xizmatni yaxshilash masalalari muhokama qilingan edi. Bugungi kunda respublika aholisining 10%ini keksa avlod vakillari tashkil qiladi. Ijtimoiy himoya qilish va qo'llab-quvvatlash tibbiy ijtimoiy reabilitatsiya qilish choralari bilan 760 mingdan ziyod nogironligi bo'lgan shaxslar qamrab olingan. O'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni oziq-ovqat hamda shaxsiy gigiyena vositalari, protez, ortopediya buyumlari bilan bepul ta'minlash, ularning salomatligi, turmushini yaxshilash borasida salmoqli ishlar qilinyapti. Biroq bu borada qator muammolar ham mavjud. O'zbekiston prezidentining keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, saxovat va muruvvat internet uylari tizimini yanada rivojlantirish to'g'risidagi farmoni ana shu muammolarni bartaraf etish maqsadida qabul qilindi. Joriy yilning 6-mart kuni muhtaram yurtboshimiz urush va mehnat faxriylari respublika pensionatiga tashrif buyurdilar.
Ve bu teşrifleri tarihi vakıya buldu. Mana şu uçraşı uçağıda muhterem yurtbaşımız Sahavat Burayvat üyelerine her birini kıynayetken meselelerde soradılar. Aldı türken muammalarını örgendiler. Ve mana şu muammalarını geçiş sahanı barkarar rıvajlantırışını temin etken karatılgen anık körsetmeler ve tapşırıklar verdiler. Mana şu tapşırıklar asas da bugün günde Özbekistan Respublikası Prezidentinin tegişli farmanı ve kararı tasdiqlandı. Men sohada 25 yildan ortiq ishlayotgan mutaxassis sifatida bunday hujjat oxirgi 30 yil ichida qabul qilingan yagona hujjat deb bilaman. Sababi bu hujjat o'zini ko'lami bilan, serqirraligi bilan yolg'izlarni, keksalarni, nogironlik bo'lgan shaxslarni dardu alamlarini yechishga qaratilganligi bilan ajralib turadi. Farmonga muvofiq Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi tibbiy ijtimoiy xizmatlar agentligi va uning hududiy bo'linmalari negizida O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi hamda uning hududiy bo'linmalari tashkil etilmoqda. Agentlik keksalar, nogironligi bo'lgan shaxslar hamda aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj boshqa toifalarga tibbiy ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish sohasida vakolatli davlat boshqaruvi organi hisoblanadi. Tibbiy ijtimoiy xizmatlar agentligiga aloqador vazirlik idoralar tomonidan keksalar nogironligi bo'lgan shaxslarga ijtimoiy himoyasi bo'yicha amalga oshirilgan ishlarni muvofiqlashtirish, yo'naltirish, kerakli bo'lgan raqamlarni olib tahlil qilish vazifasi yuklatilgan. Farmon bilan agentlikning asosiy vazifalari belgilandi. Keksalar, nogironligi bo'lgan shaxslar va aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj boshqa toifalarga ko'rsatilayotgan tibbiy ijtimoiy xizmatning yagona davlat siyosatini amalga oshirish, tibbiy ijtimoiy muassasalarning, jumladan Saxovat va Muruvvat internet uylarining faoliyatini tashkil etish, nogironligi bo'lgan shaxslarni tibbiy, kasbiy reabilitatsiya qilish sohasida ilmiy tadqiqotlar o'tkazilishini tashkil etish, muhtoj shaxslarni protez ortopediya buyumlari va reabilitatsiya texnik vositalari bilan ta'minlash, tibbiy ijtimoiy xizmatlar ko'rsatishning samaradorligini ilg'or xorijiy tajriba asosida tahlil va monitoring qilish, odam savdosidan jabr ko'rgan fuqarolarni tibbiy ijtimoiy hamda psixologik qo'llab-quvvatlash tizimini muvofiqlashtirish singari vazifalar shular jumlasidan. Saxovat internet uylari hamda urush va mehnat faxriylari uchun respublika pensionatida yashovchi yolg'iz pensionerlarga shaxsiy sarf-xarajatlari uchun to'lanadigan oylik pensiya miqdori 10%dan 20%gacha oshiriladi. Saxovat va Muruvvat internet uylarida oziq-ovqat, shaxsiy gigiyena va dori vositalari ta'minoti uchun ajratiladigan mablag' miqdori 2022-2024 yillarda bosqichma-bosqich oshirib boriladi. Hujjatda ana shu yo'nalishda faoliyat yuritayotgan xodimlarning xizmatlarini ham munosib rag'batlantirish ko'zda tutilmoqda. Ya'ni 2021 yil 1-apreldan boshlab Saxovat va Muruvvat internet uylari hamda urush va mehnat faxriylari uchun respublika pensionatining rahbarlari va shifokorlari oylik lavozim maoshlari 1,5 baravarga, o'rta va kichik tibbiyot xodimlarining oylik lavozim maoshlari 2 baravarga, boshqa barcha xodimlarining oylik lavozim maoshlari 1.2 baravarga oshiriladi. Farmonda shuningdek tibbiy ijtimoiy muassasalarni qurish va rekonstruksiya qilish ishlarini amalga oshirish va to'laqonli faoliyat ko'rsatish uchun ularni zarur tibbiy, fizioterapiya va sport anjomlari bilan jihozlash 2021 yil 1-mayga qadar Saxovat internet uylari hamda keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar, urush va mehnat faxriylari uchun sanatoriylarning har birini sayohatga mo'ljallangan avtobus bilan ta'minlash, respublikaning diqqatga sazovor joylari, ziyoratgohlarga muntazam ravishda sayohatlarni tashkillashtirish, 2021 yil may oyidan boshlab Saxovat internet uylari hamda urush va mehnat faxriylari uchun respublika pensionatida yashayotgan keksalar, nogironligi bo'lgan shaxslarni har yili bir marta O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi mablag'lari hisobidan sanatoriylarda bepul sog'lomlashtirishni yo'lga qo'yish, tibbiy ijtimoiy xizmat ko'rsatish tizimini takomillashtirish maqsadida Saxovat va Muruvvat internet uylarida shartnoma asosida pullik tibbiy ijtimoiy xizmatning kunduzgi qatnov hamda internet tizimini yo'lga qo'yish singari masalalar ham nazarda tutilgan. Albatta, yuqorida qayd etib o'tilgan barcha harakatlar natijasida ushbu muassasalarda yashovchi keksalar, nogironlarni turmush sharoitini yaxshilash, ularni ma'rifiy, madaniy, ko'ngildagidek hordiq chiqarishlariga
zamin yaratıladı. Shuningdek biz xalqaro tajribalarini qo'llagan holda bularga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat, ijtimoiy xizmat, madaniy xizmatlarni yanada yuqori saviyaga ko'tarishga erishamiz. Keksalar va nogironligi bor shaxslarni ma'naviy, ma'rifiy jihatdan qo'llab-quvvatlash bo'yicha ham keng ko'lamli tadbirlar amalga oshiriladi. Xususan o'quvchilar va talabalar ishtirokida ikki avlod uchrashuvi, adabiyot, san'at va madaniyat namoyandalari bilan muloqotlar tashkil etiladi. Ta'lim maskanlarida o'tkaziladigan keksalar ma'rifat soatiga nuroniylar taklif etiladi. Tibbiy ijtimoiy maskanlarga tibbiyot muassasalari, maktablar, oliy va professional ta'lim muassasalari biriktiriladi. Ushbu muassasalar bilan hamkorlikda tibbiy ijtimoiy xizmat ko'rsatishni yangicha yondashuv, yangicha mexanizmlari ishlab chiqilmoqda. Xususan tuman tibbiyot birlashmalari, ko'p tarmoqli viloyat tibbiyot markazlari hamda ilmiy amaliy markazlar biriktirildi. Buni natijasida vasiylikka olingan shaxslarga ixtisoslashgan malakali tibbiy xizmat ko'rsatishga erishiladi. 2021 yil yakuniga qadar urush va mehnat faxriylari uchun Respublika pansionati, Saxovat va Muruvvat internet uylari kutubxona fondlarini kitoblar, gazeta va jurnallar bilan ta'minlash hamda internetga ulanib, milliy kutubxona elektron resurslardan foydalanish uchun imkoniyatlar yaratish nazarda tutilmoqda. Urush va mehnat faxriylari uchun Respublika pansionatida zamonaviy fizioterapiya bo'limi tashkil etiladi va jihozlanadi. 2021-2022 yillarda ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni o'tkazish uchun yangi bino quriladi va nuroniylar istirohat bog'i tashkil etiladi. Farmon bilan tasdiqlangan davlat tomonidan ko'rsatiladigan tibbiy ijtimoiy xizmatlarni takomillashtirish bo'yicha yo'l xaritasini amalga oshirish uchun jami 40.3 milliard so'm mablag' ajratiladi. Shuningdek, tibbiy ijtimoiy muassasalarni qurish, rekonstruksiya qilish, ularning moddiy texnika bazasini mustahkamlash bo'yicha yo'l xaritasi ham tasdiqlandi. Unga ko'ra 428 milliard so'm evaziga 35 ta maskanda qurilish, rekonstruksiya va ularni 40 milliard so'mlik jihozlar va texnika bilan ta'minlash, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari tashkil etiladi. Bugungi kunda 11 ta sanatoriyalarimiz mavjud bo'lib, yana qo'shimcha 4 ta sanatoriyalar tashkil etilishi belgilangan. Bular Andijon viloyatida, Navoiy viloyati, Surxondaryo hamda Sirdaryo viloyatlarida. Oldin bu viloyatlarda sanatoriyalar yo'q edi. Bu viloyatlardagi keksalar, nogironlar sanatoriyada dam olishlari uchun uzoq viloyatlarga borib kelishlariga to'g'ri kelardi. Bundan tashqari, bugungi kunda 50 o'rinli reabilitatsiya markazlari mavjud. Ularda quvvatini keyingi mana shu 4 yilda 50 o'rindan har birtasini 100 o'ringa oshirish belgilangan. Hozirgi kunda 22 ming aholiga xizmat qiladigan bo'lsa, 1 yil mobaynida reabilitatsiya markazlarimiz quvvatlari oshirilishi va yana 2 ta viloyatimizda reabilitatsiya markazi mavjud emas, ularni qurilishi natijasida 1 yilda 50 ming aholiga xizmat ko'rsatdi. Yog'ilaveradi. Aholining uy-joyiga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash joriy yilda 54 ming oilani uy-joyda qilish ko'zda turilgan. Davlatimiz rahbari tomonidan kun tartibida dolzarb etib belgilangan bu masala katta hajmdagi qurilish ishlariga asos bo'ldi. E'tiborlisi vazifalar ijrosi natijasida hamyurtlarimizning hayotida unutilmas kunlar, o'zgarishlar yuz bermoqda. Aniq misollar hamkasbimiz lavhasida.
O'z uying o'lan to'shaging degan gap bor xalqimizda. Ya'ni har kim o'z uyida, vatan ichidagi mo'jaz vatanidagina chinakam baxtni his qilishi mumkin. Ochig'ini aytish kerak, aholini uy-joy bilan ta'minlash borasidagi sa'y-harakatlarning yana jonlanganiyu, shahar o'qishloqlarda zamonaviy va yangicha qiyofadagi turar joy binolari va hattoki mutlaqo yangi mavzelar bo'y ko'rsata boshlaganiga ko'p bo'lgani yo'q. Ha, afsuski, aholini uy-joyga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash borasidagi masalaga uzoq yillar davomida yuzaki qarab kelindi. Natijada bu muammo jamiyat hayotida shunchalar chuqur ildiz otdiki, birgina shu masala o'z ortidan yana ko'plab ijtimoiy maishiy muammolarni keltirib chiqargani ham bor gap. Deylik, kaftdekkina bir hovlida 5-6 tagacha oilalarning yashashi bugun ishonchsizdek eshitilishi mumkin. Ammo 5 yil burun bunday taqdirga ko'nib yashayotganlar poytaxt Toshkent shahrining markazida ham anchagina edi. Boz ustiga namunaviy loyihalar asosida bunyod etilgan hovli joylar yoki banklar tomonidan qurilgan ko'p qavatli tijorat uylarini sotib olishga barchaning ham qurbi yetmasdi. Gapning indallosi, aholi soni o'sib bordi. Tabiiyki, uy-joyga ehtiyoj ham yildan yilga oshsa oshdiki, kamaymadi. Biroq bu ehtiyojni qondirish maqsadida yetarlicha choralar ko'rilmadi. Shu boisdan Shavkat Mirziyoyev prezident vazifasiga kirishgan ilk pallalardanoq bu dolzarb masalani alohida e'tiborga olib, odamlar uy bilan ta'minlash choralarini kun tartibiga qo'ydi va O'zbekistonda katta hajmdagi qurilish ishlari start oldi. Bu sa'y-harakatlar ortidan millionlab hamyurtlarimizning hayotida unutilmas o'zgarish, yangilik yuz berdi. O'zgarishlar dinamikasiga o'zingiz baho bering. So'nggi 4 yilda davlat dasturlari asosida 140 mingta uy-joylar barpo etildi. Taqqoslash uchun 2009-2016 yillarda, ya'ni 8 yil davomida davlat dasturlari doirasida 69557 ta uy-joy qurilib, buning uchun 8.2 trillion so'm mablag' ajratilgan. So'nggi 4 yilda esa aholini uy-joy bilan ta'minlash sur'ati 2 barobarga oshib, buning uchun davlat byudjetidan 17.5 trillion so'm mablag' yo'naltirildi. Bir jihatga e'tibor qaratish kerak. 2009-2016 yillar davomida yiliga o'rtacha 8700 ta uy-joy foydalanishga topshirilgan bo'lsa, ortda qolgan 4 yil ichida yiliga o'rtacha 35 mingta oila o'zining uy-joyiga ega bo'ldi. Boshqacha aytganda, yiliga qurilgan uylarning o'rtacha soni avvalgi davrdagi ko'rsatkichlardan 4 barobarga ko'paydi. O'z uyiga, baxt qo'rg'oniga erishgan oilalar soni 4 martaga oshdi degani bu. Bir xonadonda 4 nafar odam istiqomat qilganda ham 4 yil ichida 600 ming aholi bu boradagi islohotlarni o'z hayotida his qildi. Shuncha odamning turmushida o'zgarish ro'y berdi. Prezidentimiz kuyib pishib, juda ham chuqur tahlil qilib, o'zlari bevosita viloyatlarga yurib, tumanlarga yurib, qishloqlarga yurib, shaharchalarga yurib, ko'rib kelib, o'shandan xulosa qilib, aniq-aniq vazifalar berib qo'ydilar. Shunchalik g'amxo'rlik qayerda bor? Kechki kunlarni bilamiz-ku, butun respublika bo'yicha, ammo Toshkent shahrida qanaqa imoratlar, qanaqa uylar qurildi. Tarixda bo'lmagan bu narsa hech qachon. Sergeli desa, hamani kapalak uchardi. Butun qamish zor bo'lgan odamlarni unda-bunda o'y buzilib, Sergeli tomondan o'y beramansa qancha mana o'zimizda ishlaganmiz, o'sha kvartirning adelida janjal to'polonlar bo'lardi. U yoqqa bormayman, boshqasini berasan deb. Qarang, hozir qanaqa joylar bo'lib ketdi. Va bitta yangi boshqatdan yangi hayot tumani tuzildi. Bularni o'zidan o'zi bo'lmaydi-ku. Tekinga kim qurib beradi u narsalarni? Davlat o'z bo'yniga zimmasiga olyapti. Nimagaki, eng dolzarb masala insonga boshpana berish. Men o'ylaymanki, shu 4 yilda prezidentimiz boshchiligida hukumatimiz shuni uddasidan chiqyapti va chiqib kelyapti. Shuni biz qadriga yetishimiz kerak. Tushuntirish kerak, bolalar bilib qo'ysin qanaqa joyda, qanaqa yurtda, qanaqa zamonda yashayotganligini va shuni qadriga yetish kerak. Negaki, qancha islohotlar bo'lsin, qancha yengilliklar bo'lsin, qancha qurilishlar bo'lsin, agar biz aholi qishloqda yashaydimi, shaharda yashaydimi, tumanda yashaydimi, shuni qadriga yetmasak, shuni taqqoslab bila olmasak, nuroniylarning suhbati bilan biz hech qachon kosamiz oqarmaydi. Bu vatan bizaniki. Mani uchun, mani bolam uchun, mani navaram uchun bo'yapti bu. Ertaga buning kelajagi uchun bo'yapti bu. Deganda har bir inson shu fikr bilan yashasa, albatta hur vatan, go'zal O'zbekiston, rivojlangan davlatning egasi bo'lamiz.
Uzoqqa bormaylik. Oxirgi 3 yilda birgina Toshkent shahrida yangi hayot tumani tashkil topdi va bu kenja tumanda barpo etilgan uylarga 18 ming oila ko'chib kirdi. Eng muhimi, bugun nafaqat Toshkent shahri, balki olis tuman va chekka qishloqlarda ham zamonaviy turar joy mavzelari barpo etilayotgani. Uy-joy qurilishi bo'yicha katta tajriba to'planib, 25 qavatgacha bo'lgan uylar qurilayotgani xalqimizni yillar davomida qiynab kelayotgan muammolarga yechim bo'lyapti. Ayniqsa ehtiyojmand oilalar uchun juda manzur bo'lmoqda. Bu yerdan oylikni olasiz, ijaraga berasiz, ammo uy olishga hech qanaqa imkoniyat bo'lmagan. 10 yil davomida 10 ta, 20 ta kvartira almashtirdim. Prezidentimizga alohida rahmat. Biz 2 xonali uy oldim. Farzandim bilan yashayapmiz. Tayyor uy oldik biz. Oshxona mebeligacha hamma jihozlari bor. Juda ham farovon yashayapmiz. Bizani shu yurt boshimiz shu imkoniyatni yoshmi, qarimi 7 yoshdan 100 yoshgacha sharoit yaratib berdilar. Mingdan ming rahmat. Bo'lar ekan o'qisa. Men yana ham davlatimizdan, yurt boshimizdan mamnun bo'ldim. 3 metrga 3 metr xonadonda 4 ta farzandim bilan yashardik-da, rassa qiynalardik. Hamma narsamiz ichkarida bir katalikdagi xonadonda yashardik. Mendan tashqari yana ovsinlarim bor edi, o'tdi. Nogiron mullakalarim bor edi. 2018-yil noyabr oyida mana shu uy ajratilgandan keyin ozgina o'zim harakat qilib, pul yig'gan pullarimdan olib borib to'ladim-da, keyin qolganiga imkoniyatim bo'lmadi-da, rassa qiynaldim. Yana uysiz bo'lmasa ekanman, qachon mani uyim bo'larkin deb rosa qiynalib, xafa bo'lib yurgan paytimda sektor rahbarlari birgalikda menga homiylik asosida qolgan summasini to'lab berishdi. 3 xonali uyga ega bo'ldim. To'g'risini aytsam, men o'zimga ham ishonmadim. Ancha paytgacha ishonmadim. Nahotki men uyim bo'larkan deb rosa xursand bo'lganman deb. Mana yashayotgan joylarimiz ham juda ham yaxshi. Markazga aylanib ketdi. Kattakon minnatdorchiligimni bildiraman. Buni so'z bilan tasvirlab berib bo'lmaydi, to'g'risi. Bizga mana shunaqa qiynalgan oilalarga imkoniyat berib, bizga yordam berganliklari uchun prezidentimizga kattadan-katta minnatdorchilik bildiraman. Endi bu kabi qancha oilaning hayotida unutilmas o'zgarish, yangilik bo'lganini tasavvur qiling oxirgi 4 yilda. Joriy yildan esa aholini uy-joy bilan ta'minlashda tub burilish bo'ldi. Ya'ni prezidentimiz tashabbusi bilan 54 ming oilani uy-joy bilan ta'minlash mo'ljallanmoqda. Bu mamlakatimiz tarixida shu kungacha kuzatilmagan holat desak mubolag'a bo'lmaydi. Mana shunday hajmdagi qurilish dasturini amalga oshirish maqsadida davlat byudjetidan 10 trillion 500 milliard so'm mablag' ajratiladi. Bu 2015-yildagi raqamlar bilan taqqoslaganda 10 barobarga ko'p degani. Misol uchun 2012-2017-yillarda, ya'ni 5 yilda uy-joy qurilishini moliyalashtirish uchun 10.6 trillion so'm ajratilgan bo'lsa, 2021-yilning o'zida bu maqsadlarga 10.5 trillion so'm yo'naltiriladi. Natijasi ayon, bunday ko'lamdor ishlar tufayli o'z uyiga ega bo'lgan baxtli insonlar safi bir necha barobarga ortib, yurt ertasiga ishonchi yanada mustahkamlanadi. Yana bir e'tiborli jihati, bu sa'y-harakatlar xorij nashrlarida ham e'tirof etilyapti. Masalan, Hindistonning diplomasiindia.com internet nashri O'zbekistonda aholini uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha 1.1 milliard dollarlik dastur e'lon qilindi, sarlavha asosida tahliliy material e'lon qilindi. Materialda joriy etilayotgan yangi tizim evaziga aholi uchun yangi turar joy sotib olishda to'lanadigan dastlabki badal miqdori o'rtacha 2 barobarga kamayishi, subsidiya olish ehtiyoji mavjud 23,5 mingta oilaga byudjetdan 1 trillion so'm ajratilishiga alohida urg'u berilgan. Haqiqatda past daromadli uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj oilalarga 15%lik dastlabki badalning 10% subsidiya sifatida to'lab berilishi, aholi uy olish uchun dastlabki badalning 5%ini to'lashi endilikda ehtiyojmand oilalarning o'z istagi darajasidagi ko'rkam uy-joylarni sotib olishga imkon bermoqda. Ta'bir joiz bo'lsa, bu chinakam insonparvarlik namunasidir. Bir xonali uyda 10 kishi yashadik, 20 yil yashadim. Bir xonali uyda 10 kishi yashash tasavvurga hech kim sig'dira olmaydi. Mana bugun orzularim amalga oshdi. Qarshi sitidan uy oldim. Mana shunday sitilar qurilayotgani bizda yaxshi imkoniyat bo'ldi, hamma sharoitlar bor. Mana orzularim ushaldi, o'zimni uyimni ega bo'ldim. Juda ham baxtliman hozir. Islohotlar qachon seziladi?
Qachonki har bir inson o'z hayotida o'zgarish sezsa. Bugun prezidentimiz tomonidan uy-joy dasturini rivojlantirishga juda katta e'tibor berilyapti. Natijada aholini uy-joy bilan ta'minlash borasida mamlakatimizda shunday mukammal tizim yo'lga qo'yilmoqdaki, uni faqat va faqat yuksak insonparvarlik, chinakam fuqaroparvarlik deya baholash mumkin. Eng asosiysi, bu ezgu tashabbus va xalqparvar siyosat barchaga birdek manzur bo'lyapti. Minglab uyga ehtiyojmand oilalarga cheksiz baxt va shodlik hadya etyapti. Dasturimiz davom etadi. Quyi palataning navbatdagi majlisida deputatlar siyosiy partiyalarning 2020-yildagi faoliyatini moliyalashtirish manbalari to'g'risidagi hisobotlarni eshitdilar. Yig'ilish kun tartibidan shuningdek qator qonun loyihalari ham o'rin olgan bo'lib, xalq vakillari ularning har birini atroflicha ko'rib chiqdilar. Majlisda qayd etilgandek, taraqqiyotning yangi bosqichida barcha siyosiy partiyalar o'z ish rejalarini qayta ko'rib chiqib, faoliyatini yangicha ruhda davom ettirmoqda. Partiyalar elektoratni tashvishga solayotgan dolzarb masalalarni chuqur o'rganish va ijobiy yechim topish yo'llarini izlashga doir faoliyat tubdan o'zgardi. Bajarilayotgan ishlar tanqidiy jihatdan tahlil qilinmoqda. Siyosiy partiyalarni moliyalashtirish to'g'risidagi qonunga binoan siyosiy partiya qonunchilik palatasidagi deputatlik o'rinlari soniga qarab o'z ustav faoliyatini moliyalashtirish uchun davlat tomonidan moliyalashtirish mablag'lari olish huquqiga ega. Xalq vakillari ta'kidlagandek, hozirgi sharoitda siyosiy partiyalar tasarrufidagi davlat byudjetidan kelib tushadigan mablag'larni samarali rejalashtirish va sarflash har jihatdan muhim. O'z navbatida bu boradagi hisobotlar shaffof hamda ochiq bo'lishi lozim. Yig'ilishda har bir siyosiy partiyada nazorat taftish komissiyalari ishlab turganini, ular faoliyatining tashkiliy huquqiy shart-sharoitlari, shu jumladan ularning funksiyalari, huquq va majburiyatlari aniq belgilangani alohida qayd etildi. Deputatlar eshituv davomida bildirilgan fikrlarni inobatga olgan holda siyosiy partiyalarning 2020-yildagi faoliyatini moliyalashtirish manbalari to'g'risidagi hisobotlarni ma'lumot uchun qabul qildilar. Shundan so'ng xalq vakillari qonun loyihalari muhokamasiga o'tdilar. Qurol to'g'risidagi qonunchilik takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi. Deputatlar mazkur hujjatni muhokama qilisharkan, uning qabul qilinishi qurol egalarining huquqlari va manfaatlari to'liq ro'yobga chiqishiga, ularning qurol muomalasi sohasidagi tartib-qoidalarga rioya etilishidagi mas'uliyatni oshirishga, shuningdek bu borada javobgarlik aniq belgilanishiga xizmat qilishini aytdilar. Bugun koronavirus pandemiyasi favqulodda chora-tadbirlar ko'rishni taqozo etadi. Shuning barobarida milliy qonunchilik bazasini takomillashtirish zarurat ham yuzaga kelmoqda. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ishlab chiqilgan favqulodda holat to'g'risidagi qonun loyihasi aynan favqulodda holatni tatbiq etishda vujudga keladigan munosabatlarni tartibga solishga qaratilgani bilan ahamiyatli. Muhokamalar markazida bo'lgan navbatdagi hujjat prezidentimizning sudlar faoliyatini yanada takomillashtirish va odil sudlov samaradorligini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida ishlab chiqilgan sudlar to'g'risidagi qonun loyihasidir. Unda asosan sud tizimidagi tashkiliy tuzilmaviy o'zgarishlarga, odil sudlovning asosiy tamoyillarini qayta ko'rib chiqishga, sud hujjatlarini qayta ko'rish tartibini ilg'or xorijiy tajriba asosida takomillashtirishga, sudyalarning maqomi, ularning mustaqilligi kafolatlarini kuchaytirishga alohida e'tibor qaratilgan. Ushbu qonun loyihasi bilan sud tizimining mustaqilligini yanada kuchaytirish, sudlar faoliyati ochiqligini ta'minlashga qaratilgan juda katta normalar kiritilyapti. Sudlar to'g'risidagi qonun yangi qonun, yangi tahrirda emas, yangi qonun tarzida qabul qilinyapti. Deputatlarimiz fraksiyalarda ham bugun ham mana ko'p takliflar berishdi. Bu albatta bular takliflar hammasi ikkinchi o'qishda ko'rib chiqilsa bo'ladigan taklif. Qonun juda ham muhim. Deputatlar shuningdek transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilishga doir qonun hujjatlari takomillashtirilishi munosabat bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini ham ko'rib chiqdilar. Majlis davomida bugungi kunda O'zbekistondan chet elga ishlash uchun ketayotgan fuqarolarning mehnat va ijtimoiy huquqlari himoya qilinishini ta'minlash tashqi mehnat migratsiyasi jarayonlarini tartibga solishda muhim ahamiyatga ega ekanligi ta'kidlanib, O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vaziriga fuqarolarni xorijda uyushgan holda ishga joylashtirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar hamda bu sohadagi mavjud muammolarni bartaraf etish bo'yicha ko'rilayotgan choralar to'g'risida parlament so'rovini yuborish haqida qaror qabul qilindi. Toshkentda O'zbekiston Respublikasi va Qirg'iz Respublikasi o'rtasida ikki tomonlama hamkorlik bo'yicha hukumatlararo qo'shma komissiyasining navbatdagi yig'ilishini o'tkazish rejalashtirilgan. Shu munosabat bilan bosh vazir boshchiligidagi qo'shni davlat delegatsiyasi mamlakatimizga tashrif buyurdi. Mehmonlar poytaxtdagi qator sanoat obyektlari faoliyati bilan tanishishdi.
Toshkentda O'zbekiston Respublikasi va Qirg'iz Respublikasi o'rtasida ikki tomonlama hamkorlik bo'yicha hukumatlararo qo'shma komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tadi. Shu munosabat bilan Qirg'iz Respublikasi bosh vaziri Ulug'bek Maripov bugun mamlakatimizga keldi. Martabali mehmon dastlab Toshkent shahridagi Texnopark majmuasi faoliyati bilan tanishdi. Ushbu zamonaviy majmua davlatimiz rahbarining 2019 yil 1 maydagi sanoat kooperatsiyasini yanada rivojlantirish va talab yuqori bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarishni kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida tashkil etilgan. Bu yerda umumiy qiymati 365 million dollarlik 17 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Qirg'iziston bosh vaziriga Texnoparkdagi korxonalarda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar, maishiy texnika, elektron gaz hisoblagichlar, liftlar, suv nasoslari, sanoat konditsionerlari va sovutish tarmoqlari haqida ma'lumot berildi. İki davlat hukumatlari rahbarlari poytaxtimizdagi IT park majmuasida ham bo'lishdi. Mazkur dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari parki istiqbolli startap loyihalarini ishga tushirish hamda ichki va tashqi bozorga chiqarishga ixtisoslashgan. Parkning asosiy vazifasi eksportga yo'naltirilgan yangi ish o'rinlari ochishni ko'zda tutuvchi raqobatbardosh startap ekotizimlari yaratishdan iborat. Qirg'iz Respublikasi bosh vaziri Ulug'bek Maripov mamlakatimizga tashrifi doirasida Toshkent shahridagi Crafers qo'shma korxonasida bo'ldi. Crafersning 12 liniyasida oyiga 2400 tonnaga yaqin mahsulot tayyorlanadi. Yillik ishlab chiqarish quvvati qariyb 50 ming tonna. Korxona shirinliklari qo'shni mamlakatlar, Afg'oniston, shuningdek Rossiya, Koreya Respublikasi, Armaniston, Boltiqbo'yi davlatlarga eksport qilinmoqda. Majmuada 800 dan ziyod ish o'rni yaratilgan. Fanon brendi ostida ishlab chiqarilayotgan zargarlik buyumlari. Qirg'iz Respublikasi bosh vaziri Ulug'bek Maripov Toshkent shahridagi Gold Moon Tashkent korxonasi faoliyati bilan ham tanishdi. Zargarlik buyumlarini zamon talablariga mos, sifatli va raqobatbardosh qilib ishlab chiqarish maqsadida majmuaga Italiya, Germaniya va Turkiyadan asbob-uskunalar keltirilgan. Korxonada ayni paytda 300 dan ziyod turdagi tayyor va yarim tayyor zargarlik buyumlari ishlab chiqarilmoqda. Zavod yiliga 6000 kg zargarlik mahsulotlari tayyorlash quvvatiga ega. Мы посмотрели все достижения узбекской промышленности. Biz o'zbek sanoatining yutuqlari bilan tanishib, sohadagi yuqori o'sishni kuzatdik. Ikki tomonlama hamkorligimiz va uning rivojlanish istiqbollarini muhokama qildik. Xususan, energetika sanoati klasterini yaratish imkoniyatlarini, ishlab chiqarish zanjirini shakllantirish masalalarini ko'rib chiqdik. Biz o'zbek korxonalari ishtirokida mamlakatimizda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish niyatidamiz. Aslida ham ikki tomonlama munosabatlarda imkoniyatlar, salohiyatlar ko'lami yuksak deb bilaman. Qirg'iziston bosh vaziri Realtex Tashkent korxonasida ham bo'ldi. Bu yerda yiliga 25 ming tonna tola qayta ishlanadi. 10 million pogonometr tayyor mahsulot. Ayni paytda 1,5 ming nafar ishchi xizmat qilayotgan korxonada tez fursatlarda ularning sonini 2,5 mingga yetkazilishi rejalashtirilgan. Toshkentdagi Orient keramik mas'uliyati cheklangan jamiyati tashrifning bugungi rejasidagi oxirgi manzil bo'ldi. Korxonada ichki va tashqi bozorda talab yuqori bo'lgan keramik plitalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Import o'rnini bosuvchi hamda eksportbop mazkur mahsulot deyarli 100% mahalliy xomashyodan tayyorlanadi. Toshkent City'dagi maroqli hordiq sayohatdagi biroz charchoqni butunlay chiqarib yubordi. Mehmonlar shaharchadagi go'zal manzaradan, raqsga tushayotgan favvoradan zavq olishdi. Nufuzli xorijiy universitetlar, ilmiy va innovatsion markazlar bilan aloqalarni kuchaytirish, kadrlar tayyorlash bo'yicha hamkorlikni yanada kengaytirish. Davlatimiz rahbarining Oliy Majlisga murojaatnomasida bu borada El yurt umidi jamg'armasiga ham bir qator vazifalar yuklatilgan. Professor, o'qituvchi va pedagoglar, yosh olimlar, ilmiy izlanuvchi hamda amaliyotchi mutaxassislar uchun 250 o'ringa mo'ljallangan ochiq stipendiya tanlovini tashkil etish shular jumlasidandir. Davlat boshqaruv akademiyasida ushbu saralashning yakuniy bosqichi bo'lib o'tdi. Yosh mutaxassislar uchun imkoniyatlar soni joriy yilgi davlat dasturida yanada kengaytirildi. 2021 yildan boshlab El yurt umidi jamg'armasi orqali nufuzli xorijiy oliygohlarning magistratura va doktoranturasida o'qishga yuboriladiganlar soni 5 barobarga oshirildi. Kamida 100 nafar yigit-qizlar uchun nufuzli xorijiy universitetlarning bakalavriatida ham ta'lim olish imkoniyati yaratildi. Shu bois El yurt umidi jamg'armasi tomonidan mamlakat ilmiy innovatsion salohiyatining eng muhim va tayanch bilimlarni yaratuvchi fanlar, matematika, kimyo, biologiya va geologiya yo'nalishlarida ta'lim berayotgan, ilmiy tadqiqotlar olib borayotgan va amaliy faoliyat bilan shug'ullanayotgan professor, o'qituvchi va pedagoglar, yosh olimlar, ilmiy izlanuvchilar va amaliyotchi mutaxassislar uchun 3 bosqichdan iborat tanlov yakuniga yetyapti. Unda ishtirok etish uchun onlayn ro'yxatdan o'tgan 2957 nafar nomzoddan 909 nafari ikkinchi bosqichda qatnashdi. Ulardan 283 nafari so'nggi bosqich
o'qishga saralab olindi. Biz tanlovlarimizni ochiq tarzda tashkil etishni rejalashtirganmiz. 3-chi bosqichiga tavsiya etilgan mutaxassislarimiz bilan biz suhbat jarayonlarini shaffof o'tishini ta'minlash maqsadida respublikamizdagi vazirlik, idora, tashkilot tizimlaridagi shu sohani mutaxassis ekspertlarini jam qilganmiz. Suhbat jarayonlari video kuzatuv moslamasi orqali yozib olinyapti. Agar ushbu jarayondan qo'yilgan bahodan nomzod norozi bo'ladigan bo'lsa, 3 kun ichida bemalol apellyatsiyaga berish imkoniyatiga ega. 3-chi bosqich ham shaffof o'tyapti, ammo o'zini tashkiloti, kelajakdagi maqsadlari, stajirovkadan ko'zlangan asosiy natijalar haqida erkin o'z xulosalarini bildiryapti. 2 kun davomida ekspertlar jami 250 nafar iqtidorli va istiqbolli yoshlarimizni tanlashlari lozim. Stipendiya g'oliblari dunyoning eng rivojlangan davlatlari, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Fransiya, Germaniya, Yaponiya, Koreya Respublikasi, Rossiya va boshqa qator mamlakatlar universitetlari, ilmiy markazlari va turli innovatsion kompaniyalarga o'qishga va malaka oshirishga yuborilishi ko'zda tutilgan. Odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish bu borada Milliy komissiya tomonidan o'tkazilgan yig'ilishda paxtachilikda bolalar va majburiy mehnatdan tizimli foydalanishga to'liq barham berilganligi qayd etildi. Ijobiy natijalar qatori mavjud muammo, yo'l qo'yilgan kamchiliklar ham muhokamalar markazida bo'ldi. Yig'ilish avvalida ta'kidlanganidek 2020 yilda odam savdosiga qarshi kurashish va majburiy mehnatni bartaraf etishga oid 19 ta normativ huquqiy hujjat, xususan 5 ta qonun, 5 ta prezident farmoni va 6 ta qarori, 3 ta hukumat qarori qabul qilindi. Shuningdek, odam savdosiga qarshi kurashish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni yangi tahrirda qabul qilindi. Milliy komissiya tomonidan mutasaddi tashkilotlar ish samaradorligini oshirish, O'zbekistonning xalqaro reytinglardagi pozitsiyasini yaxshilash maqsadida qabul qilingan 7 ta chora-tadbirlar dasturi amalga izchil tatbiq etilyapti. Ma'lumotlarga ko'ra 2020 yilda odam savdosi bilan bog'liq 93 ta jinoyat qayd etilgan. Shuningdek, odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurashish bo'yicha 3-chi tomon monitoringi ham yo'lga qo'yildi. Bu faoliyat bilan nodavlat, notijorat, jamoat tuzilmalari hamda xalqaro tashkilotlar milliy komissiya bilan hamkorlik qilib kelmoqda. Ayni jarayonda istiqbolli avlod, nodavlat, notijorat, jamoat tashkiloti faol ishtirok etayotgani alohida qayd etildi. Yig'ilish davomida majburiy mehnatga qarshi kurashish bo'yicha O'zbekiston kasaba uyushmasi tomonidan o'tkazilgan milliy monitoring natijalari ham tahlil qilindi. Majburiy mehnatning oldini olish maqsadida 5684 ta tashkilot o'rganilib, majburiy mehnatga yo'l qo'ygan 106 nafar hamda ish haqlarini o'z vaqtida bermagan va zarur mehnat sharoitlarini yaratmagan 125 nafar mansabdor shaxsga ma'muriy jarimalar qo'llanilgan. Nafaqat paxta terim mavsumi bilan bog'liq bo'lgan ishlar, balki iqtisodiyotning boshqa barcha sohalarida, qurilish sohasini, xizmat ko'rsatish sohasini, bu sohada tadbirkorlar tomonidan ko'plab hududlarda ishchilar tashkil qilindi. Shuning uchun mana shu ikkita asosiy sohani ham maqsad qilib oldikki, majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik va munosib mehnat sharoitlarini yaratishga qaratilgan, demak, konsepsiyani bu yil biz boshlaymiz. Bu borada mehnat inspeksiyasiga bir qator yangi, demak, imkoniyatlar yaratiladi. Yana bir muhim jihatga e'tibor qaratildi. Bundan buyon bolalardan turli g'ayriqonuniy maqsadlarda foydalangan va majburiy mehnatga jalb qilgan har qanday shaxsni hech qanday ogohlantirishsiz yoki jarimasiz jinoiy javobgarlikka tortish choralari kuchaytiriladi. Komissiya a'zolari sohaga oid amaliy ishlar bilan birga yana ko'plab dolzarb muammolar, yo'l qo'yilgan kamchiliklarni ham tanqidiy, tahliliy ruhda muhokama qilishdi. Ichki ishlar vazirligi, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi mas'ulligidagi kichik komissiyalar hamda hududiy komissiyalar rahbarlarining axborotlari tinglandi. Shuningdek, milliy komissiya tomonidan tegishli vazirlik va idoralar bilan ishlab chiqilgan yo'l xaritasi loyihasi tasdiqlanib, ijro uchun taqdim etildi. Yoshlar dasturi bu yo'nalishda yigit-qizlarning bandligini ta'minlash, tashabbus va g'oyalarini qo'llab-quvvatlash, kasb-hunar hamda tadbirkorlik sohalariga jalb etish alohida e'tiborda. Respublika ishchi guruh a'zolari tomonidan Toshkent viloyatining Chinoz tumanidagi ishlar ijrosi o'rganildi. Temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kirgan aholi bilan ishlash tizimini yanada jonlantirish, ularning sharoitini yaxshilash borasidagi zarur chora-tadbirlarni kengaytirish maqsadida Toshkent viloyatining tuman shaharlaridagi sektor rahbarlari uchun 2 kunlik o'quv amaliy seminari tashkil etildi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi hamda Yoshlar ishlari agentligi vakillari sektor mas'ullari faoliyatini baholashning 2021 yil yanvar-fevral oylari reyting natijalari muhokamasi, bu yo'nalishdagi yangi
tashkil etilgan reyting ko'rsatkichlari taqdimoti o'tkazildi. Shuningdek, yoshlar balansini yuritish masalalari ko'rib chiqilib, davlat xizmatchilari malakasini oshirib borish platformasi taqdimoti bo'lib o'tdi. Bundan tashqari seminarda mahallaba ishlash jarayoniga tijorat banklarini jalb etish, yoshlarni kasbga o'rgatish, tadbirkorlik bo'yicha bilim va ko'nikmalarni oshirish va imtiyozli kreditlash tizimini har bir hududda yo'lga qo'yish bo'yicha taklif va tavsiyalar berildi. Bugun yoshlar muammolarini kompleks hal etishga kirishilgan. Mahallalarda yurilib, ularning har bir murojaatlari o'rganilmoqda. Yoshlar ishlari agentligi direktori boshchiligidagi ishchi guruh Bo'g'alchinos tumanida aholi va yoshlar bilan muloqot qildi. Muloqot jarayonida aholi vakillari yoshlarga yer ajratilishi, bandlik bo'yicha murojaat va takliflar bilan ishtirok etishdi. Ishchi guruh tomonidan mazkur masalalar yechimiga darhol kirishilgani ta'kidlandi. Ishsiz yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlarga yer ajratilishi bo'yicha vazifalar taqsimlandi. Keyingi manzil tumandagi Birlik mahallasi bo'ldi. Bu yerda 3300 dan ziyod aholi istiqomat qiladi. Ularning 540 nafari 18-30 yosh toifasidagi yigit-qizlar. Shundan 68 nafari yoshlar daftariga kiritilgan. Ayni paytda ularning sharoitini yaxshilash, o'z daromadini shakllantirish chora-tadbirlari ko'rilyapti. Shu paytgacha ishsizlarning ma'lum qismiga dehqonchilik qilish uchun yer ajratilgan. Assalomu alaykum. Qodir va Diana Ramilovna telefon raqamlarimi? Ha, turmush o'rtog'ingiz? Ha, singlingiz bo'ladi-a? Yer olmadingizmi, qani oldingizmi yo'q? Yer olmayapsiz, kelib so'rab bo'lar. Necha sotga yer oldingiz? Sarvar Mirzayev 21 yosh. U hozirda mahalla raisining oilaviy tadbirkorlik va tomorqa masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimida ishlaydi. Men o'zim ham shu yoshlar safidaman. Har bir yoshga mahallaboy, xonadonboy kirilib, uni muammosi joyida bartaraf etilyapti. O'zim mana shu yoshlar daftariga kiritilgan har bitta yoshlar bilan so'rovnoma o'tkazganman. Hozirda yoshlar daftarida 26 ta yoshlar qolayotgan bo'lsa, buni bosqichma-bosqich oktyabr oyigacha o'zini yo'nalishi bo'yicha muammolarni hal etgan holda yoshlar daftaridan chiqarish niyatidamiz. Jarayonlarda ko'ryapmizki, mahallaba yurish. Umuman har bitta fuqaroning uyiga kirib muammoni o'rganganda, o'sha odamlarimizni, ayniqsa yoshlarimizni istek xohishlari, niyatlari, umuman o'zining mahallasida nimadir qilmoqchi bo'lgan g'oyasi ko'p yoshlarimiz juda ham Toshkent viloyatida ko'p. Mana hozir 518 ming yosh bo'lsa, 518 ming yoshni 40 778 tasi Toshkent viloyatida o'zini g'oya fikrlari, takliflari, muammolarini bildirib yoshlar daftariga kiritilgan. Chinoz tumani misolida 24 ming yosh mana shu 18-30 yoshda bo'lsa, ularning 2200 tasi yoshlar daftarida joylashgan. Prezidentimizni yer berish tashabbusi bor. Yoki misol uchun mana shu yoshlarni tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash uchun kredit berish masalalari bor. Buni eshitgan yoshlarimiz, yoshlar jamg'armasini o'sha yordamini eshitgan yoshlarimiz yana ham bizga murojaat qilyapti. Bitta sohada ishlab turgan 1.5-2 million topib turgan yoshlar yaxshiroq imkoniyatda 3-4 million topishi mumkin bo'lsa, bu yaxshiroq variantga qarab intilib, bu ham iqtisodiy bir rivojlanishni ketma-ket bosqichlarida. Chinoz tumanida 24600 dan ortiq yoshlar istiqomat qiladi. Aynan ishsiz va ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlar muammolarini o'rganish mahallabay tizimi asosida davom etadi. Yangi O'zbekiston xaritasida yangi shahar Toshkent viloyatining ma'muriy markazi Nurafshon tashkil etilganiga uncha ko'p bo'lmadi. Aqlli shahar bugun 49 mingga yaqin aholi hayot kechirmoqda. Nurafshondagi bunyodkorlik va yaratuvchilik esa tizimli davom etyapti. Ular safiga Davlat xizmatlari markazining yangi binosi ham qo'shildi. Taqqoslash va solishtirishlar islohotlarning samarasini bo'y-basti bilan ko'rsatadi. Yaqingacha xorijiy davlatlarda ta'lim olganlik haqidagi hujjatlarni tan olish bo'yicha Davlat xizmati Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish Davlat inspeksiyasiga murojaat qilish orqali qondirilar edi. Realtor yoki malaka sertifikatini olish bo'yicha Davlat aktivlarini boshqarish agentligiga zarur hujjatlarni shaxsan fuqaro o'zi kelib topshirishi lozim edi. Hozirda yurtdoshimiz o'zi yashaydigan yoki o'ziga qulay bo'lgan istalgan davlat xizmatlari markaziga murojaat qilish mumkin. Qolaversa, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali o'zi elektron tarzda hujjat topshirish ham ko'zda tutilgan. Bu fikrlarni 150dan ortiq imkoniyatni taqdim etgan xizmat turlariga nisbat berib aytsa ham bo'ladi. Nurafshon shahri hududida istiqomat qilgan fuqarolarga ham yaqin-yaqingacha ana shunday qismat bitilgan edi. Shahardagi yangi zamonaviy davlat xizmatlari markazi binosi aholi uchun yuqoridagi kabi qulayliklari bilan o'z eshiklarini ochdi. Xabaringiz bor, davlat xizmatlari agentligi Yevropa ittifoqi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi O'zbekistondagi vakolatxonasi bilan hamkorlikda qishloq joylarda davlat xizmatlari taqdim etishni takomillashtirish va boshqaruv darajasini oshirish loyihasini amalga oshirmoqda. Uning doirasida mamlakatimizdan 5 ta hudud tajriba tariqasida tanlab olingan. Toshkent viloyatining Nurafshon shahar davlat xizmatlari markazi ulardan biri. You see, this center is
Bilasiz mi, ushbu innovatsion markaz mamlakatda davlat boshqaruvini rivojlantirish va samarali boshqarish tizimida muhim ahamiyatga ega. Bu majmua nafaqat aholi hayotini yaxshilashga hissa qo'shadi, balki davlatga bo'lgan ishonch darajasini ham oshiradi. Chunki bu yerda siz kerakli hujjatlarni bemalol olishingiz mumkin. Fuqarolar bu yerdagi qulayliklardan foydalanishlari uchun davlat hamma narsani qilayotganini tushunishadi. Loyihamizning bir qismi chekka hududlar aholisiga xizmat ko'rsatish uchun muassasalarni zarur uskunalar bilan ta'minlashga yordam beradi. Markazda aholi uchun bir qator qulayliklar yaratilgan, xususan fuqarolarni kutish vaqtlari unumli o'tishini ta'minlashga ham alohida e'tibor qaratilgan. Navbatlari kelguncha mo'jazgina kutubxonada fuqarolar qiziqarli kitob o'qishi, bolalar esa maxsus jihozlangan maydonda vaqtini mazmunli o'tkazishi mumkin. Bundan tashqari, markazning o'zida fiqhiyo bo'limi ham joylashgan. Mutaxassislar tomonidan davlat xizmatlari sohasidagi murojaatlar o'rganilib, xodimlar tomonidan yo'naltiriladi. Elektron navbat infokiosk tashkil etilgan. Toshkent viloyatida 14-chi davlat xizmatlari markazi foydalanishga topshirildi. Bu albatta xalqimizning og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilishga xizmat qiladi. Bundan tashqari yil yakuniga qadar 8 ta markazimiz foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Qaysi xizmat turidan foydalanyapsiz? Qolaversa bu yerdagi sharoitlar qay darajada sizni qoniqtiryapti? Men hozir eshikdan kirib kelishim bilan qandaydir qalbimda quvonch paydo bo'ldi. Shunday chiroyli imorat, shunday xalqqa xizmat qiladigan yoshlarni ko'rib yurak-yurakdan xursand bo'lib ketdim. Mana men hozir elektron hisoblagich suv bo'yicha shunga plombalashtirish masalasida kelgan edim. 5 minutga qoldirmay hamma ishimni bajarib berishdi. Shu kunning o'zida Davlat xizmatlari agentligi, Maktabgacha ta'lim vazirligi, Xalq ta'lim vazirligi hamda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi o'rtasida o'zaro hamkorlik to'g'risidagi kelishuvlar imzolandi. Ushbu hujjatlarni rasmiylashtirishning asosiy maqsadi elektron davlat xizmatlarini ommalashtirish, raqamli xizmatlardan foydalanish bo'yicha fuqarolarning ko'nikmalarini va bilimlarini oshirishdir. Mazkur tizimlarni umumiy qamrab olishda 2 millionga yaqin xodimlar, tarbiyalanuvchilar, tinglovchilar, talabalar qamrab olinishi rejalashtirilgan. Bu bizga nima beradi? Ziyonli qatlamga elektron davlat xizmatlaridan foydalanish tartibini tushuntirsak, bu ertaga mazkur qamrovni 2-3 baravar oshishiga erishamiz. Buning natijasida navbatlarni oldi olinadi hamda fuqarolarimizni nafaqat vaqti, balki elektron xizmatlardan foydalanishda 10% chegirma berilganligi munosabati bilan naqdi ham tejalishiga erishiladi. Byurokratiyadan xoli xizmatlarni taqdim etuvchi davlat xizmatlari markazlari esa bu loyihalarning tezroq amalga oshirilishiga turtki beradi. Namangan viloyatining Chortoq tumanidagi 14 ta mahallada ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash, ulardagi muammolarni tizimli hal etish borasida imkoniyatlardan samarali foydalanilayotgani ijobiy natija bermoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Namangan viloyatining Chortoq tumanida 2 sektor hududida 14 ta mahalla bor. Mahallabay ish tizimi hamjihatlikdagi maxsus ishchi guruhning mavjud mahallalardagi haqiqiy ahvolni har tomonlama o'rganish davomida 964 nafar yoshlar daftariga, ayollar daftariga esa 644 nafar xotin-qizlar kiritildi. Ro'yxatga olinganlarni bandligini ta'minlab, tadbirkorlikka yo'naltirish diqqat markazidagi masala sanaladi. Istiqlol mahallasidagi mana bu inshoot 2 yildan buyon bo'sh turgan edi. Ikkinchi sektor rahbarining tashabbusi bilan bino ta'mirlanib, ayni paytda bu joyda ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlar va xotin-qizlar qayta kasbga o'qitilmoqda. Faoliyatimiz uchun barcha sharoitlar yaratib berilyapti. Bu o'quv markazida asosan yoshlarimizni tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha tayyorlayapman. 3 oy mobaynida o'qib, tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha hunar egallaganlardan so'ng bularga sertifikat taqdim etiladi. Ikkinchi sektor hududidagi Tinchlik mahallasi, xalq tili bilan aytganda esa Tolmozor qabristoni va uning yonginasidagi masjid o'rganishlar davomida 30 yildan buyon qarovsiz va bo'sh turgani aniqlandi. Avval mana shunday ayanchli ahvolda bo'lgan bino bugunga kelib, hamjihatlikdagi harakatlar samarasidan ko'rkam qiyofa kasb etgan. Bu yerdagi Tinchlik mahallasidagi Navruz mahallasi tadbirkorlar bilan maslahat qildik shu yerni obod qilishi bo'yicha. Tadbirkorlardan ijobiy xulosa olgandan so'ng, bu yer loyihasini chizdik. Tadbirkorlarning ko'magi, homiyligi asosida mana ko'rib turganingizdek, mana shu ziyoratgohni tashkil qildik. Shu bunyodkorlik jarayonida 1.1 km suv tarmog'i yangilandi. 2 km yerlarni tekislashda, ko'chani obodonlashtirishda shu ko'cha yoritish chiroqlari o'rnatildi. Ta'kidlangandek, mazkur mahallalarda aniqlangan muammolar, xususan yangi suv tarmog'ini tortish, ichki yo'llarni asfaltlash, bo'sh turgan binolardan samarali foydalanish borasidagi amaliy ishlar tizimli ravishda davom etmoqda.
O'zbekiston va Turkiya respublikalari mudofaa vazirlarining ikki tomonlama harbiy hamkorlik rejasiga asosan o'tkazilayotgan maxsus taktik o'quvlar doirasida Termiz dala o'quv maydonida mashg'ulotning asosiy bosqichi tashkil etildi. O'quv mashg'ulotini O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi rahbariyati va Turkiya Respublikasi Qurolli kuchlar bosh shtabi boshlig'i armiya generali Yashar Guler ham kuzatib bordi. Rejaga ko'ra, noqonuniy qurollangan to'dalar shahar hududidagi aholi yashaydigan va boshqa muhim ko'p qavatli binolarni egallagan. Razvedka ma'lumotlari asosida jangarilarning umumiy soni, mavjud qurol-aslahalar aniqlandi. Dastlab shartli dushmanning yirik kalibrli qurollari bilan qurollangan a'zolari, merganlar hamda yengil zirhlangan transportyorlarning pulemyotchilari tomonidan yo'q qilindi. Shundan so'ng o'zbek va turk harbiylaridan tarkib topgan jangovar bo'linma yoppasiga hujumga o'tdi. Vazifaning sifatli va yanada muvaffaqiyatli o'tishini ta'minlash, noqonuniy qurollangan tuzilmalarning shaxsiy tarkibga ziyon yetkazishining oldini olish maqsadida bitta guruh vertolyot aviatsiyasi yordamida desantlashtirildi. Qisqa fursat ichida shartli terrorchilar yakson etildi. Ikkinchi o'quv nuqtasida noqonuniy qurollangan to'da aholi yashash punktini egallagan. Mashg'ulot avvalda uchuvchisiz uchish apparati yordamida shartli dushmanning soni va jangovar imkoniyatlari, ular qo'lga olgan hudud o'rganildi. Razvedka ma'lumotlari asosida komandir dastlab qurshovga olish guruhi uchun qulay pozitsiya yaratish hamda shartli dushman chekinishining oldini olish maqsadida belgilangan marraga 2 Mi-171 vertolyotlari yordamida maxsus guruhni desantlashtirdi. Shu bilan birgalikda dushman o't ochish vositalarini maksimal darajada bostirish, boshqaruvni izdan chiqarish va vahimaga solish maqsadida minomyotchilar guruhi orqali zarba berildi. Ushbu harakatdan so'ng O'zbekiston va Turkiya maxsus bo'linmalaridan iborat shaxsiy tarkib yengil zirhlangan transportyorlar bilan barcha tomondan hamlaga o'tishdi. Maxsus taktik o'quvda nafaqat ikki davlat armiyasi, shuningdek, mamlakatimiz qurolli kuchlar tuzilmalari o'rtasida hamkorlikda harakatlanish ko'nikmalarini oshirishga ham e'tibor qaratildi. Shunga binoan yana bir o'quv nuqtasida O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari tomonidan chegarani buzib o'tmoqchi bo'lgan noqonuniy qurollangan tuzilmalarni aniqlash, ularni yo'q qilish operatsiyasi amalga oshirildi. Hamkorlikdagi o'quv mashg'uloti o'zbek va turk harbiylari uchun o'zaro tajriba almashish, bilim va ko'nikmalarni mustahkamlash, eng muhimi o'zaro hamjihatlik va do'stlik aloqalarini mustahkamlashga xizmat qildi. Atalarimizning keldigi bu topraklarda siz değerli konuklarımızla beraber Türk ve Özbekistan Özel Kuvvetler Komutanlığı personeliyle bir arada bulunmanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Belirsizlik, risk ve tehditlerin arttığı bu dönemde ülkelerimizin ve milletlerimizin güvenliğinin sağlanması ancak her an harekat hazır. Aytish joizki, real jang sharoitiga yaqin tarzda o'tkazilgan o'quvlar davomida ishtirokchilar o'zlarining harbiy bilim va jismoniy imkoniyatlarini to'la namoyon etib, yuqori ko'rsatkichlarni qayd etishdi. Bu o'quv yakunida biz oldimizga qo'yilgan jangovar vazifani muvaffaqiyatli bajardik. Oxirgi jangovar harakatlardan kelib chiqqan holda amaliy mashg'ulotlar va mavzular belgilandi. Ushbu mavzular davomida harbiy xizmatchilar yangi xorijiy tajribalarga ega bo'lishdi. Do'stlik 2021 O'zbek-Turk hamkorligidagi maxsus taktik o'quvni o'tkazish rejasiga ko'ra, turkiyalik mehmonlarni mamlakatimizning bugungi qiyofasi va boy madaniy merosi bilan tanishtirish maqsadida Surxondaryo viloyatining diqqatga sazovor joylari, ziyoratgohlari bo'ylab sayohatlar ham uyushtiriladi. Shu kunlarda Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutining bir guruh professor o'qituvchilari tomonidan o'quv yig'inlari o'tkazilmoqda. Navbatdagi mashg'ulotlarda Toshkent viloyati ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari ishtirok etishdi. Ichki ishlar organlari xodimlari oldiga qo'yilayotgan vazifalarning samarali bajarilishi ko'p jihatdan malakali kadrlarni tanlash, o'qitish, ularni joy-joyiga qo'yishga bog'liq. Mazkur o'quv yig'inlarini tashkil etishdan maqsad ichki ishlar organlaridagi kadrlar kasb mahoratini, bilim ko'nikmalarini mustahkamlash barobarida fuqarolar huquqlari va erkinliklarini ishonchli himoya qilinishini ta'minlashdir.
O'qitish jarayonida mana shu kafedra professor o'qituvchilari tomonidan bizga nazariy bilimlarni amaliyot bilan birgalikda olib borilganligi, malaka oshirish institutiga mavjud zamonaviy axborot texnologiyalari, elektron kutubxonalarning mavjudligi, har bir xonada bilim olishimiz uchun zamonaviy jihozlarning mavjudligi bizga mana shu kelgusida kerak bo'lgan barcha bilim va ko'nikmalarimizni egallashimizga zamin yaratadi. Shuningdek, real, tezkor va kriminogen vaziyatni tahlil qilish, ichki ishlar organlarining mavjud kuch, vosita va usullaridan samarali foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish borasida mashg'ulotlar tashkil etildi. Toshkent viloyatida kriminogen vaziyatiga qarab yashil, sariq va qizil hududlarga bo'lib tahlil qilish hamda joylarda sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni barvaqt oldini olish borasida mahallabay tizim yo'lga qo'yilgan va bu yo'nalishda ham muammoli oilalar o'rganib chiqilmoqda. O'quv yig'ini doirasida hududlardagi mavjud muammolar mahallabay va oilabay tarzda o'rganilib, zarur tavsiyalar ishlab chiqildi. Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish instituti professor o'qituvchilar tomonidan reja asosida amalga oshirilayotgan bu kabi chora-tadbirlar o'zida ezgu maqsadlarni mujassam etgan. Bu ham bo'lsa, xalqqa yanada yaqin bo'lish, jamiyatda tinchlik va osoyishtalikni mustahkamlashdan iboratdir. Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bosh boshqarmasi hamda Toshkent aeroixtisoslashtirilgan bojxona kompleksi xodimlari huquqini muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda mumay daromad ketidan quvib yurtdoshlarimiz sog'lig'iga ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan shaxslarning qing'ir qilmishlariga chek qo'yildi. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida sifati kafolatlanmagan, shuningdek qalbakilashtirilgan dori vositalari va biologik faol qo'shimchalarning noqonuniy realizatsiyasi bilan shug'ullanib kelayotgan uyushgan guruh faoliyati fosh qilindi. Mazkur tumandagi xonadonlardan biri belgilangan tartibda ko'zdan kechirilganda, bu yer xonadon emas, aksincha o'ziga xos yashirin savdo platformasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu yerda tezkor aloqa liniyasi, ya'ni call center faoliyati tashkil qilingan bo'lib, 150 nafarga yaqin aloqa operatorlari sifati kafolatlanmagan dori vositalari va biologik faol qo'shimchalarni mijozlarga o'tkazish bilan shug'ullanib kelishgan. Tezkor tadbir davomida xonadonda, ya'ni dorixonadan tashqari hududda kelgusida sotish uchun mo'ljallab qo'yilgan 96622 dona dori vositalari va tibbiy buyumlar, shuningdek 72902 qutti biologik faol qo'shimchalar qonunga xilof ravishda saqlanayotganligi aniqlandi. Mazkur dori va qo'shimchalar go'yoki quvvatni oshiruvchi, ozdiruvchi, semirtiruvchi, gijjalarga qarshi, yurak faoliyatini yaxshilovchi va boshqa maqsadlar uchun ko'zlangan. Ayanchlisi shundaki, xonadondagi qadoqlovchi uskunalar, yarim tayyor mahsulotlar va bo'sh qutilarni ko'rib xulosa qilsa bo'ladiki, mazkur dori va biologik faol qo'shimchalar shu yerning o'zida bo'sh qutilarga qadoqlangan. Qutilar uchun yorliqlar, qo'llash uchun yo'riqnomalar ham shu yerdagi rangli printerda chop qilingan. Bundan tashqari kelib chiqishi noma'lum bo'lgan tabletka, kukun va boshqa turli shakldagi moddalardan qo'lbola usulda qadoqlangan dori vositalari va biologik faol qo'shimchalarining noqonuniy realizatsiyasida faol ishtirok etgan shaxslar ham turli darajada rag'batlantirib kelingan. Shu maqsadda xonadonda sovg'a uchun mo'ljallangan 5521 dona tovarlar, ya'ni parfyumeriya vositalari, oshxona anjomlari, telefon aksessuarlari va boshqa tovarlar saqlanayotganligi aniqlandi. Bundan tashqari, call center faoliyatida foydalanib kelingan 202 monitor, 196 ta protsessor, 10 ta noutbuk, 1 dona rangli printer, tovarlarga tegishli yuk xatlari, noqonuniy savdo qayd qilib borilgan hisob daftarlari ham ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Shunday qilib o'tkazilgan keng qamrovli tezkor tadbir natijasida 9 milliard 179 million so'mlik dori vositalari, biologik faol qo'shimchalar va boshqa tovar moddiy boyliklar vaqtincha saqlovga olindi. Hozirda ushbu holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli yurtdoshlar, siz Axborot 24 dasturi bilan to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda tanishdingiz. E'tibor uchun tashakkur. Salomat bo'ling.